Nima gap o'zi tomonda o'q otildi. Tinchlik. Ish qilib, qani yuringchi. Dada bori, qani yurchi, Hoshimjonlarning uyida bir balo bo'lganga o'xshaydi. Tez bo'la qol. O'g'lim, sen shu yerda qol. Hech qayerga qimillama. Bo'ladi. Rahmatli Hoshimjon haqida to'g'ri gapirding. Senga o'xshagan kambag'allarni himoya qilardi. Do'stingmidi seni? Hoshimjonning ishini endi sen davom ettirasan. Eplolmayman. Sen mard odamsan. Ishonamiz senga. Qo'limdan kelamikin? Keladi albatta. Yordam beramiz. Xorma Bo'rovoy. Nima harakat? Uyquryapman. Katta yigit bo'lib qopsan barakalla. Qani beroq kecha? Ishim bor. Bir yozilishib gaplashaylik degandim. Charlab chaqirsam ham bormasang. Ayol boshim bilan o'zim keldim yoningga. Qani, gapir. Nimaga kelding? Juda maling katta bo'lib ketibdi-ku, dada bora. Beklik buyursin. Buyursin. Bu yangi hukumatlar yana bironta etik petigan topib berishga qurbi yetmabdi-da. Gaping bo'lsa gapir. Vaqtim zo'q. Ota-bobadan qolgan udimni bunday qilmaydilar. Mehmonga bir piyola choy berilar edi. Yo, hukumatlar yana shunga ham qurbi yetmaydimi? Xudo olsin bunday hukumatni. Hukumatga til tekkizma. O menga yer berdi. Yer deysanmi? Ha, yer. Bu yer o'zi kimnikiligini bilasanmi, juldur turam? Yana zamon o'zgarib qolsa, unda holing nima kechadi? Yashlab o'ylab ko'r. Keyin pushaymon bo'lib yurmagin tag'in. Nimaga pushaymon bo'lar ekanman? O'zing bilasan nimagaligini. Yoki mendan yaxshirog'ini topdingmi? Hech kimim yo'q. Qashshoqsan.
Agar gapimga ko'nsang, shu bir parcha yergagina emas. Meni butun mol-mulkimga ega bo'larding. Qonuniy ravishda. Senlarningiga o'xshab patta qog'ozda emas. Choy ichmoqchi eding. Ichaman desang, marhamat. Zakir. Labbay. Etigini yechib berchi. Men. Xo'p, bo'ladi. Uyat emasmi? Shunday erkak oyoq yalang yursa. Miltig'ini savlatini aytmaysanmi? Musulmonlar. Nima gap? Tinchlikmi? Qulog'im sizda. Aybga buyurmaysiz, Zokirboy. Gap shundaki, xo'sh-xo'sh. Boy xotinni ko'rmoqchi edik, ha? Nima gaplaring bor edi? O'zlariga aytamiz. Voy xotin chiqsin de qa. Begoyim dam olyaptilar. Musulmonlar, uylaringga tarqalinglar. Tarqalinglar. Mayli dam olsinlar. Kutamiz. Ay, o'zlaring bilasan. Nima shovqin? Qishloqdan yalang oyoqlar kelibdi. Albatta biror narsa so'rab kelishgan. Kiritma. Nega odamlarni ranjitasan, Betofiq? Ming marta aytganman senga, ham qishloqlarim uchun eshigim doim ochiq deb. Axir, borishingni qil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom azizlar. Xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot, qani uyga kiringlar, bir piyola choy ichinglar. Rahmat. Rahmat, begoyim. Qani, qani tortinmanglar, ichkariga marhamat. Ovoragarchilikni keragi yo'q, begoyim. Ostoningizga bir iltimos bilan boshlab keldik. Ha, to'g'rimi? Yetsa molim. Yetmasa jonim azizlar. Xo'sh, qanday iltimos ekan? Ekadigan vaqt bo'ldi. Yerga urib tashlash kerak. Albatta ekish kerak. Fursat g'animat. Endi hammaning ixtiyori o'zida. Xirmonlaringizga baraka bersin. To'g'ri qo'ya, begoyim. Lekin qish buyur juda ham og'ir keldi. Hukumat odamlariga ham ancha don berdik. Urug'likni yeb qo'ydik. Endi och uyda qatiq yuvmas deganlaridek. Shunday. Xo'p, mendan nima istaysizlar? Begoyi, padari buzurkvoringiz faqir fuqaroga qayish qo'yish edilar. To'g'ri. Rahmatli boy atamam, hech qachon urug'likka don so'rab kelganimizni yo'q demaganlar. Ilgari o'zingiz ham bizga ko'p marhamatlar ko'rsatgansiz. Endi iltimos, ozgina urug'lik bering. Axir kuzda ikki barobar qilib qaytaramiz. Ovora bo'lmanglar azizlar. Sizlarga beradigan donim yo'q. Men kim bo'ldim endi? Hech kim. Hozir zamon o'zgargan. Birov-birovga don beradigan vaqt emas. Har bitta don anqoning urug'i. Sizlarni yangi hukumatingiz, dada bo'ri, o'shani oldiga boring. Ana
qilmadinglar. Jo'na, jo'na, jo'na. Senga bo'lsa jonim bilan. Bilasanki, seni hech narsani ayamayman. Sadaqangga zor emasman. Demak, bular zor ekanda sadaqamga. Bular ham zor emas. O'zlarining haqlarini talab qilishyapti. Haqlarini? Meni hech kimdan qarzim yo'q. Agar bularni ekadigan doni bo'lmasa, menda nima gunoh? Yaxshilikcha ber donni. Agar bermasam-chi? O'zimiz olamiz. Ey musulmonlar! Bu qandoq kunga qoldiga? Musulmon musulmonni o'yini talasha. Qur'oni sharifda nima deyilganini bilasizlarmi? Qur'oni sharifda shunday deyilganki, musulmon birovning mulkiga ko'z olaytirsa, ana uning u dunyoyi bu dunyo yuzi qora bo'ladi deyilgan. Nega endi birovniki bo'lar ekan? Yer to'ralarinda chiriyotgan don-donni jami aslida mana shularniki. Eshitdinglarmi buni gapini, a? Eshitdingizmi, begoyim? Axir bu odam diyonatini yo'qotib qo'yibdi-ku. Iymonini esa miltiqqa sotgan. Mana endi o'ziniki qolib, birovlarning mulkiga ko'z olaytiryapti-ku, a? Men emas. Sen qashqirlar bir umr birovlarning mulkiga ko'z olaytirib kelgansanlar. Qani menga aytchi. Sen biron bir kun dalaga chiqib ter to'kkanmisan? Yoki mana buning ketmon nimaligini biladimi? Yoki mana bu oq bilaklar qo'liga o'roq ushlaganmi? Yo'q! Bu donlar mana shu bechoralarning qadaq qo'llari, peshona teri evaziga kelgan. Qani yo'ldan qoch. Nima dedi? Yo'ldan qoch deyapman. Hozir onangni ko'rsatib qo'yaman senga. Qani chetroq turinglar. Ovora bo'lma. Mana. To'xta! To'xta! Olinglar. Ana, hop chiqinglar. Chaqqon, chaqqon. Qo'yaman senga, to'xtinglar. Qoch! Qoch! Nimani o'ldiraman? Shaharni o'ldiraman bu itvachchani. To'xta. Voy, voy, to'xta. Men sen joyda odamlar qarab turibdi. Qoch! Xudoga shukr, o'zing ko'rsatding. To'xta. Bu xonadonning bekasi men bo'laman. Men aytganim bo'ladi, sen emas. Begoyim, unday qilmang. Borini boshini silasang, qo'lingni tishlaydi. Ularni bola chaqasi bilan qirib tashlash kerak, toki urug'i quruguncha. Miltiqni bu yoqqa ber. Agar unga bir nima bo'ladigan bo'lsa, kallalaring bilan javob berasanlar. Ha, yashang begoyim, barakalla. Qani ketdik. Umuman to'g'ri ish qilibsan. Biron qiyinchilik chiqib qolsa, shu yoqqa kel. Omon bo'l. Ha.
Xayr. Sen ham kelib tur, Bo'rivoy. Xo'p bo'ladi, xayr. Xayr. Dada, nega bizani bo'rida chaqirishadi? Otimiz shunaqa-da, o'g'lim. Menga buvaylar. Senga men shu ismni qo'yganman. Biz bo'rilarga qarindoshmizmi? Yo'q, o'g'lim, yo'q. O'zi odatimiz shunaqa. Agar chaqaloq tush bilan tug'ilsa, unga bo'ri deb ism qo'yiladi. Tushundingmi? Ha? Mana shunaqa, bolam, shunaqa. Sibirlaring. Men emas. Begoyim men emas. Men otganim yo'q buni, begoyim. Axir men otganim yo'q. Begoyim, shafqat qiling. Shafqat qiling, otmang. Rahmingiz kelsa, otmang, begoyim. Otmang. Men 20 yildan beri siz sodiq qulingiz bo'lib ishlab kelyapman-ku. Biroq bir gapingizni ikkita qildimmi? Yo'q, qilganim yo'q. Uni Zokir o'ldirdi, Zokir. U bo'ldi. Aytgandim senlarga. Nima? Jinni bo'ldingmi? Axir meni umr bo'yi avlodimni shonini himoya qilib keldim, sen bo'lsang uni yerga urgansan. Yalang'a yo'q, kofir bilan. Qanjuk. Dada bo'rini o'ldirgan xizmatkoringiz qani? Shu yerda. Bog'da. Ushlab keling. Xo'p. Orda to'tay. Bog'da murdadan boshqa hech kim yo'q. Sizni qamoqqa olishga majburman. Marhamat. Assalomu alaykum. Keling. Keling. Dada bo'rini o'g'li senikidami? Ha, menikida. Bu yoqqa chaqir. Birga olib ketamiz uni. U bizga begona emas-ku. Dada bo'ri bizga ham begona emas. Bolani sho'ro hokimiyati tarbiya qiladi. Mayli. Ixtiyoringiz. Xo'p. Hozir. Otangni saqlab qola olmadim. Kechir meni, o'g'lim. Xayr.
kurtdan ol. Bolaligini bir qo'msaga. Daraxtlari chiroyliligini. Ey, nima chiroyli? Daraxt daraxtda. Ming o'rigimizni qizlarni aytsam bo'ladi. Ana chiroyu, mana chiroy. To'g'ri Mamatqul aka. Yo'lingga qarab ilag'on. O'zi hali ham soqqa bosh u qizni tomdan tashlaydi ya. Ey, o'ylan nima qilaman aka? Daraxtni silksam, dum etib qiz to'kilib turgan bo'lsa. Assalom, Sojidaxon. Labbay. Voy bo'ylaringni aka aylangur. Nuqul tushlarimga kirib chiqasan. Rostdan? Ha, Hoji Murodga unashtirilgan bo'lsa menga nima? Lekin seni shunday qilib olib qochib ketayki, Hoji Murodning burnini ishlab qolaveradi. Bekorlarni aytibsiz. Shu Qo'zivoy aka, hech qarib quyulmadingiz, quyulmadingiz-da. 20 yil keyinroq tug'ilish kerak edi. Ha, boqladimi qiyosada? Aytdi. Rahmat kolega. Oh, ajoyib qizlarimiz bor-da. Shurda to'xtating. Ha? Yo'l bo'lsin. Bitta yarimtasi yuragingdan urdimi deyman, ha? Endi gap bunday o'g'lim. Hozircha bizikida turaver. Seni uylantirib qo'yamiz. Imoratingni birgalashib tutamiz. Keyin ko'chib kelaverasan deb. Raisi gap to'g'ri. Har bir narsani o'z vaqti soati bor. Hayda. Cho, jonvar. Cho. Kel, kiraver. Tortinma, tortinma. O'zining uyinga kirib kelaver. Kel. Qani, o, kim bor ey? Qani, shovozlar? Kim botir ichlaringda? Birinchi bo'lib kim tushadi? Ha? Abdullaga siz birinchi boshlang. Safilaga siz bitta qo'lni chirpilay qilib tashlaysiz. Otqinligini qarang. Yuring, yuring, siz birinchi Qani Abdulla, bu yoqqa kechi. Bularni ichida baq qotirog'i sensan. Ha, cho'rtaga. Qo'rqma. Ha, yo, bunaqasi ketmaydi. Mushlash emas, kurash tushadi. Faqat g'irromchilik bo'lmasin. Ey, men qani bir ko'rsatib qo'yishim. Bir yerga tashlagin. Alay, Bo'rivoy ham chakki emas. Mana endi tanishib olinglar. Mehmonning ismi Bo'rivoy. Endi biznikida yashaydi. Ha, birlaringizlaringda bo'lsin. O, onasi, bu yoqqa qarab. Voy, o'lmasam, o'zimizni Bo'rivoy-ku. Ha, o'zimizni Bo'rivoy. Kap-katta yigit bo'lib qolibsan, ha? Xuddi otasini o'zi yangi. Kela qol, o'g'lim, kela qol. Voy, bo'ylaringga qo'qindiq. Kimni olib kelyaptilar deb hayron bo'lib o'tiribman. Qani, uyga kir, yura qol. Yuring siz ham. Qusha yoqqa. Har holda 10 yil shaharda o'sgan. Buning ustiga kimsan To'xtayevning tarbiyasini olgan. Hech narsadan hech narsa yo'q. To'xtayevdek odam o'lib ketganiga hech ham ishongim kelmaydi. Soppa-so yuruvdi-ya boyaqish. Ha, endi o'lim hammani ham boshida bor narsa. Birov oldin ketadi, birov keyin. Ha, unga yaxshiroq qarab turgin. O'ksib yurmasin tag'in. Nega unaqa deysiz? Aytmasangiz ham o'zim yaxshi bilaman.
Sen için öyle. Şurada oturtturken ben gır yatıp varıp gelemem. Hop mu? Ne gır yapsan? Kur mu yapsan mı bu dağma sana? İş olmazsan o zaman kıyıp kur. Kanı beni verç. Narsa yo'qotdingizmi? Nimani axtaryapsiz? Sizni? Hamma shaharlar sizga o'xshaydimi? Shaharlarni qo'yib turaylik. Tanishsak bo'ladimi? Bo'lmas! Tushmasga tush! Hozir akam keladi, urushib beradi. Juda surbet ekansiz-ku. Sizni bu yerga hech kim chaqirgani yo'q. Ismingizni bilmagunimcha bu yerdan hech qayerga ketmayman. Yashasin! Ozod Ispaniya! O, nima etibga chiqib olding, a? Tush bu yoqqa. Tushmayman. Aytdim unga bor ekan murshodlarni, quloq tomadi. Tushmaysan, a? Yo'q. Narvon kerak. Ovani oldi narvon ko'rdim. Yur. Olim qo'lim. Tush pastga. Tegmay menga. Tush. Olim qo'lim. Qanaqa qissan olsa? Tegmay menga. Nimaga qarab turibsiz? Yordam bering menga. Qo'rqma, qo'rqma. Tushur. Oyog'ingni uzat. Tushur, qo'rqma. Harakat. Uylanmoqchiman. Yo, qudratingdan. Kelin kim? Ismi nima ekan? Aytmadi. O'zi rozimi? Voy azamati. Voy kiyotoreyi. Albatta o'zim sovchi bo'lib boraman. Lekin nima bo'lsa ham kelinni otini bilib qo'y. Sizga nima kerak o'zi? Ismingiz kerak. Nimaga? Sochi boraman. Siz nima jinnimisiz? Ehtimol. Bordi yo'q desamchi, shuni o'ylamadingizmi? Yo'q. Shilqim ekansiz. Ilojim qancha? Sizni yaxshi ko'raman. Ismingiz nima? Xumor. Lekin buning ahamiyati yo'q. Qayerda edi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Olib qo'y. Rahmat. Ovqat. Ozini pasha kirib ketadi.
Ha, bugün çok hırsan korunasın, ağzın kulağında. Ha, haberin var mı anası? Tergerliğini kurayır. Soyunu koşal akıllı diyen bulduk. Borvay oğlumuzdan ülenemen de yaptı. Rastan. Vay halen örgülsün, uzun savçılık ki var hemen. Ay, şimdi savçılık kaçması bu kelin çüşmeğür atına etmedi de. İyi. Hı? Aytı. Ha, onda olsa yakşı. Ha, ula kavusa, boptu. Bu, ne mayayken yenge kelinimizin ismi şerifleri? Humar. Vay, esim kursun. Hamırım hem aşıp gitgendir. Humar, sizge geldim, boş alıp gitemiz bir yerden. Jinni bo'lib qopsiz rostakamiga. Axir bilasizmi, unashib qo'yilgan maqa demay kelin bo'laman. Nima tunashib qo'yishgan bo'lsa, taqdiring o'z qo'lingda-ku. Bunisiga kamsomolsan. Kamsomol bo'lsam nima qipti? So'z berganman unga, sevadi meni. Sen-chi? Men ham so'z berganman. Axir sen sevmaysan-ku uni. Tilini og'ritsam bo'lmaydi, siz begonasiz. Qanday tiling bordi meni begona deyishga? Qumar, nahotki tushunmasang, sendan boshqa kimim bor? Qo'y yuboring. Odamlar qarayapti. Qallig'im meni bilasanmi? Qallig'ing? Yaqinda to'y, shuni bilasanmi? Hali buni ko'ramiz. Yo'lingni! Olifonchi! Burnu urishyapti. Abdulkabboy xotin kelyapti. Shuni o'zi yetirdi bugunga. Qo'shing. Nomadlar! Uch kishi bir kishini urasanlarmi? Mana bolam nari tur. Mana buni xullatki qizim. Ko'zini ochdimi, demak yashaydi. Yordamlashvor. O, yaxshilaring. Salom. Salom yaxshi. Yaqinroq. Balki kerak yo'qdir, Mamatqul aka. Aralashma. Salom aka. Yaqinroq kel. Uy! Sharmanda qildilaring. Ichvachchalar! Nega urasiz? Salom aka. Yaqinroq. Dada. Ular! Salom aka. Uch kishini bir kishiga tushlaring yetdimi? Mana senga o'g'yapsiz. Nega? Mana qulaqa. Zayuslar. Nima gunohimiz bor? Ablahlar. Qoch! Bu hal holva. Qolganini uyda ko'rasanlar.
Borvay. Oh, Borvay. Ya. Şu yerde mi sen? Vay ablahları. Doğru savalaştık mı seni ha? Koya ver. Kapa bomba. Hadi geçili de boladı. Ha, Mamat Kulakam'ın ikkalamız ularını şuna kanka savaladık ki... Hatta ki kamçının dost bir olmadı bu galvarslarga. Kars etsin geçse boladı mı? Vay ooo. Ha bu yemez. Koş ona yu. He, kaldır koşlarım iyi koyu var işte. Ha, nima, Borvay. Mamat Kulakam bir nasanı iltimas kıvardılar. Borup, Borvay'a aitken. Eğer babada ay bollarımda bogan bosa keçirsin. Ki hemen narsalarını kurtarıp üyge kaydı basın dediler. Bozları keseler bulmaz mıydı? Yok. Yetişi demedi. Onda bosa size maydı koyun kozvayam aki. Birden hiç kaykı gitmeyim an. Uzun muyum şu. Demek kaydı bormaysan. Doğru kılasa. Seni uğrunayım da. Menem kayıtmagan bulardım. Hazırca. Aslında ku... Bu yaram yaramaydı. Yarım keçede... Yağmur yağıp kokudu bu sah. Kaykasın sen, ha? Ha, Borvay. Menge kara. Ha bu, menike de turak olsaydı bakıla da. Ta üyüm tutat bugün ince. Bana sen hem boydansan, men hem boydanman. Üyümge elektir çırağı çürü bererdin. Kem köstümge karaş vurardin. Ha, nema dedi. Ota bolu bolip, mazaklayıp yaşardı. Hatın, hatın deyişedi. Hatının nema gereği var? Ay, hatın sizden yaşap durmuş ki. Nema bir piyale çayını ikkelemiz, eplem, işamimiz mi? Bopta, gittik. Ha, bu başka ya, bir ağa. Yür, yür. İki yortu bir bütün degeni şuda. Men nogiron. Sen majruhsan. Men soqqa boshman. Sen bo'ydosan. Sen ku hali ko'rmagan deb ketarsan. Uylanarsan ham, uvali juvali ham bo'larsan. Ha, lekin men dunyodan shu arabamni shaldiratib o'tib ketaman. Assalomu alaykum. Yo'l bo'lsin. Mana Borvayni o'zimni uyimga olib ketyapman. Zo'rg'a ko'ndirdim. Juda yaxshi ish qilasan, Qo'zivoy. Menga qara. Labbay. Mana u dorini ol. Ertalab, kechqurun bir choy qoshiqda berib turasan. Tuzalib ketadi. Rahmat. Ketsak maylimi? Kim bu xotin? Tanimadim. Ey, darvoqa, sen juda ham yosh bola eding. Ha, boy xotin deganlari shu bo'ladi. Dadayni jonidan ortiq ko'rardi. Bechoralarning peshonalari sho'r ekan. Bir-birlariga yetisholmadi. Uni zo'rlab soliq boy degan chol ko'rsatishdi. Kuyov bola mumkinlab turgan ekan. To'ydan keyin bir oy o'tar o'tmasdan bandalikni bajo keltirdi. Boy xotin dadangga ko'p og'iz soldi. Lekin dadang onang qazo qilgandan keyin ham ko'nmadi. A, g'ururi juda baland edi rahmatlini. Boy xotin hozir ham dadangni mozoriga har kuni borib turadi. Tozalaydi, supurib sidiradi. O'zing ko'rgan dursa chinniday qilib qo'yganini. Meni ko'rinma tikan bosgacha kerak. Ana u qiz o'lmas. O'shana qizimi, ha? Be, qayoqda deysan? Yoshligida asrab olgan. Xo'sh, bolalar. Rus tili darsi davom etadi. Rus tili bahoyat boy til. Qani, soat qo'lib. Oldingi darsni nima o'tuvdik? Ne aytsam bo'ladimi, domla? Sen jim o'tir. Xo'sh. Qani, gapir. Og'zingga tolqon solganmisan? Soat qo'lib. Nega endi qodib? Soat qo'lib, soat qo'lib. Mendan boshqasi qurib qolganmi? Bularni ichida sen eng zarbdorisan. Bu ovsarlar sendan ibrat olish kerak. Qani? Xo'sh, kecha nima o'tgan edik? Ko'p narsani, hafta kunlarini. Bo'pti, qani qora taxtaga chiqchi, yoz.
Душанба. Понедельник. Макул, макул. Кинче. Сешанба. Вторник. Барекалла, барекалла. Пятница. Ош, яхшы, яхшы. Неге тоқтап қалдың? А? Яғын отмау дейді, малым әке. Неге енді? Яғын отмау дейді. Шынен білмейсәм, сат қолып. Яз болмаса. Шанба. Шанба. Яздым, малым әке. Хош, бұны русшасы қанаға болады, қана айтшы сат қолып. Четвертен кейін неме келеді? Пятница. Пятницадан кейінші. Шестница. Йос. Шамба суббота болады. Унысы ем тоғыры. Рус тілі бағаят бай тіл. Шестница десем болады, суббота десем. Йос. Саат болып, йос әйе. Шест. Болар, дарс түгеді, қамма үйге. Қош, немі болды өзі, а? Немі кәп? Жауап болар. Әй, мақыл епсем, яқы дәр, яқы дәр дәр дәр. Шошмайлар, әй, болар, қаяқы кет әпсілі. Жой-жойынлығы өтірейлер, немі болды өзі, а? Кім сән өзін? Өз ес кім сіз? Сән чық түрче? Мен мі? Безары, хулиган. Абу дарсы бар, бот қылдың көр. Өз ескем сіз білсәк болады ма? Мен мі? Абу, мактап директор боламан. Мана шу болаге дарс бераман. Көрдім дарсызы. Шестница емаш. Бұ даргақтан сізні қайдаш керек. Мені, а? А. Оу, тұрранча, кім білән гәпләшәткенені білесем ма? Райкан қозда, мен қатты лавазымды ішләп кеген одам боламан. Мен сенге халы көрсат боламан. Икінші башы рейсі көрмай берді. Үл сұғыр бет. Ман сәңге халы көрсатып қойаман. Маны бұйырге райан ойы орган. Нәмә қып қойген еңі білесәм ма? Қышлаққа зорға тап кегенедік. Маны енді мингіруіні елкәмі чүкір көрсін дейді. Қайты кемеймен дейді. Бұрамата дәрсе кірген мұсыз? Сенден яқшы білеміз. Қышлақ кәтті. Лекін малыматлы адам кәм. Енді балларыны кім оқытады? Оның үшіне бітірген мән. Рус тілін яқшы білемен. Өзім оқытышым мүмкен. Сені? Яшын нечі де? Яқында 19 кет олемен. Мәктәп директоры болмақшымын сән? Йо, директор болмақшымас мән. Амма керей болса, балларыны өзім оқыта веремен. Ана өші зұнынуфтан дұр сұра. Ия, жүді кәтті кетті ебі болы. Қайыл мәң егітші. Агар шүкетшің бөсе жүді ұзаққа барасан. Хош, нема дейсі орташ әлі бұл? Бұны өзіміз білін районге ол кетті өреміз мә? Бұл қанақа кеп орталар? Біттесі қа шүкеткен бөсе. Біттесіні ап кетселәрі. Ертеге балларының кім оқтады? Ағыр үстеден шикая күшкен кү. Олы бары бір тешірішіміз керек. Орташ әлі бұл? Шикаят мә? Өзім тіншдемін. Адам тапылгенше, ұқытучы бөп ішіліп тұрсын. Мана о башқа кәп. Әгер безарылы қиян бұлса, өбілен өзім кәпләшемен, оғыл балайчасы кә. ұқытучыны өзімізден шыққаны зап іш болды да. Енді бұлысы қачмайды. Aziz ki pamuk. Yordan benim. Aziz yordan benim. Aslıdı. O aslıdı. Hayırda yürüpsen. Alo adam çıkan yok kurçu. O için indi. Muallim aka, o muallim aka. Rais buvankida to'y bor ekan, boraylik. Boraylik.
Ama el bar okalılar. Lekin ertaya hiç kim keç kalmasın. Hop mu? Sen nega bormadın? To'yni ko'rmayapmanmi? Uyinga bor. Qayg'urma bolam. Hammasi o'tib ketadi. Hali juda yoshsan. Nima? Yubatmoqchimisiz? Tinch qo'ying, men iltimos qilaman. Axir nima ishingiz bor? Yosh bola emasman, rahim shafqatga aslo zo'r emasman. Sahar bardalı namçı çıkmışlar. Patyonlar çıkmışlar. Mektebimiz ki yaş tahta op gelişken eke. Kayakı çürüşü bilmeyi durumumuz. Üyde yok, ketken, ençi buldu. Çün değil mi? Kayakı ketken ne? Oy, otayın temir çoğut, gemenim ab bala. Namçı gap çözüysen. Bar cana, bar, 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 bar. Neyini soru şey yaptı mı? Türün numak verdin ki oğlum. Ha bir pas damin olsun bulmaz mıdır? Uzukuyu yırtılıp içi mıcak okanı yok. Barışım gerek. Ey, agar men seni o'rningda bo'lganimda-chi, ana u shaytonning malaylariga xumdan yomon baho qo'ygan bo'lardi. Nega endi? Ha, shaq-chuq qilib seni uyg'otib yuborishdi-da. Yoki yana bir pas damini olasan-da. Ungacha choy ham qaynab qolardi. Ma'qulmi, o'g'lim? Ish ko'p. Ish ko'p deysan-a? Ey, ish degani tay ko'ringan bo'lsa, a? Ko'p qala chiqdi-da bolasi magar. Shu ham turmush bo'ldi-yu. Yo. Endi uni uylab, qo'l oyog'ini boylab qo'ymasam, bo'lmaydiganga o'xshaydi. Toda koptirma.
Сіз жерді бұлсаңгіз хайатым йок. Рахым шафкат кілейін бізге. Кетін. Мана кечем, яна екі тұзды ішлады. Екі кіші немеем қылаларды. А бош адам болмағандан кейін нема қыламан, туғы беремен ма? Нема қысайсам топасыз. Яңгі бинаны 1 сентябрге чек құрып берамызды райкомда жақсы оғансыз. Кәміді 6 адам керай бізге. Истараплы құрамыз ертеге. Оба, башке біткен бала болдың ку, а? Еуші толықсыз орта мәтепінден әм орғылдым. Шошмай тұрын, мен орыйды орта мәтепам, құрамыз қалы. Алло? А, колхоз, колхоз. Мен, мен. Нема? Нема дейсіз, келіштей ма? Алтта адам берасса. Ерсеге шеш кемін бер алмаймын, Борубай. Мәртепейнем қоятыр қазірші. Ұрыш бошланыпты. Ұрыш? Hayır, Borubay oğlum. Alo, tezrak bulun kalınlar. Sağ salamat barık. Hayır. Maşineye çıkınlar tezrak. Hayır, oğlum. Oy barık, aman giydin. Yaşı var. Borubay! Hayır. Kutup kaldık, maşineye çık tezrak. Hayır, oğlum. Hayır. Hadi yazık durun. Aman giydin. Onunla bir çile bir bola. Alaka oğlum, alaka. Adetim şuna kadar. Uzumdan yapışı bilmiyim ben babası, yapıp yerdim. Keçireyim yine. O şimdi bir kadar gıncittim. No hak eken ben. Keçireyim yine. Oy Borup, aman kayıt bola. Biz seni kutamız. Bu köngül bostanda bunca da hanım kaydesen neçe gündür bu köngül müştak didarin yürür vur günay ey dilberi şirin zaban kaydesen vur günay şirin zaban kaybesem ayrılıp min yardım bir neçe gün Assalomu alaykum. Kel, Qumarxon. Kel qizim, kel. Qani marhamat. Tortinma, tortinma. Mana Borubay ekanga o'zimizni mingoruvni mevalardan jo'natayapman. Posilkaga. Kamandirni bir xursand qil. Xat kelganmish deb eshitdim. Xat? Ha. Oldim qizim, oldim. O'qib ko'rsam bo'ladimi? Hozir. Mana, lekin anchadan beri xat kelmaganiga juda ham xavotir olib turdim-da. Kechalarimni jig'oqmay chiqaman degan. Xudo ko'rsatmasin, agar meni o'g'limga biror qorbat bo'ladigan bo'lsa, o'zim borib o'sha haromi gitlerni go'riga g'ishqalab kelaman. Xatsidam qo'zboy aka. Ya, o'lmasmisan? Aka qizim kel, turshadan ye. Kel, kel oqa qizim. Maktub qani? Qanaqa maktub? Xatmi? Ha.
Хақын йоқ. Хақын йоқ оқышке. Нама қып көйдейм тентәк. Сұры сен өзім берардым. Біләсәмі қызым, хатны оқып бергенде құмарқаны өзім үлтім асқы кендім. Неге десең, ахыргі пәйтті көзім салқырара көрәдіген боп қалды. Лекен шақарге түссім, албатты өзімге көз айна бүйіртіремен. Лекен оқымасын бұ хатны бар бір. Ишті ма? Бұ хат бізге азылген. Қозы байма кемілен менге. Тұмшы ғиыны тұқып ма қысам бұр оны ғайотыге. Сен нәмәнен білердің ғайотты. Джинны фай. Хайот. Йоқ менде оша хайот. Қадірлі орталар, ишончымыз қамыл ки, сіздер хам мәңгіз юксәк инсанпарварлик ва аңлилик намунасыны көрсәті сіздер. Сіздерден иғылген маблақ евәзге құрылген самолет фашиз басқынчыларыны дадыны береді. Бұнге кейчен біздің шыққамыз йоқ. Орталар, мәне 2 елдір ки ұрыш кет епті. Жүдейім ағыр ұрыш. Хам қышылаларымыздан бір қанчас халак болды. Қал Мұрат, Алымқұл, Вахид, Сенеген білен санағы ет алмайыңыз. Хеш бір ханадан йоқ ки, башыға мұсибат түшімеген болсын. Мәне шу жай майданда халак болгенгер үчін, қасас алышымыз керек. Хош бұның үчін біз, нема қылышымыз мүмкін. Мәне сізлер, ерте сахардан та қараңы кеткеча, Дәләді тер төкім мекінәт қылыпсыздар. Бұның үші сіздерге мен мәртар ақмад. Амал самолет дегені дәләді бітмес әкен. Бұны сатып алыш мүмкін. Мәне мен санабалы көуіміз, фарзандарымыз төйге әтәп төплеген бар жамғарымымызны бірінші болып тапшырмақшы ман. Мәне, тілі бұмасы ем, тоғыр үйреді. Рахмар, фамилия үзет барым? Қозы бай. Мені бұымы бұыларда мирас қоген әкен. Қалаба үшін шуны тағдым қылама. Кешіріз, фамилия үзетім? Зайнап Садыр қызы. Рахмар. Атайып сапар. Атайып сапар, рахмар. Бабай ва оғылай. Рахмар, рахмар. Фамилия из дыма? Мамат Кулова Хумар. Мамат Кулова, рахмат. Бахрамов Роза. Бахрамов Роза, яхшо. Умарова Хосият. Умарова. Ялили Мойден. Джураев. Джураев. Чареев Роза. Яхшо. Хам кышлаларыз, джуде яхшо адамдар екен ортарай. Уруш немалегіні көріш епті, да? Кечіресіз, орныңыздан тұрып тұрсыңыз. Неге енді? Илтім ғыз. Мархамат. Тіншілейім өзі? Бұ қана қасы? Шүн тұрып рау кәпірсен ке, бай қатын? Бұ ұй кімнеке екелігі есіңдедір, Мамат Құл. Тұрбы. Нема кумақчы? Бұ құтыны ішідегі 5-ті самолет кейетеді. Бұлар қамбасы сізні кемі? Мені кейді. Қай ердің келді шүн жанарсы? Қамбасыны кейін кәпірі беремен. Бұтын қышлағымыз халқы намыдан сізге кәртті рахмат сіңілім.
Kızım, deden iki günden beri tüs tortmadı. Bana bu avukatı akırı bergin. Men bu ayıhatın aldığı varıp giyah hap gelemem. Hop mu? Hop. Ne teydar, ait vurduk bir dar, man aldım top olmaz man. Ne teydar, ait vurduk bir dar, man aldım. Kızım. Yaşı bu poldiz mi? Rahmat kızım. Bana açık kınamazdı vadan hiç valim. Rahmat kızım. Oyun kan. Sizge doğruge gittiler. Şuna kama. Şaşma kızım. Otur. Mende gapingiz bormi? Gap shundaki... Gap shundaki... Abdulla akam bedarak yo'qolibdi. Bedarak? Balki asir tushgandir. Yo'q. Yo'q. Ishonmayman. Bu iş mümkün emez, hiç olmayayım ben. Yok, yok. Hiç olmayayım ben. Yok, hiç olmayayım ben. Yok. Eşmat, oy Eşmat, haddan gese. Dur şiponun atrafıga su sepkin. Cinni o hey. Ha demek ki hep kalışa da avukat teyruk kaldı. Vay vay vay, künle sığlığını ye. Yondur hemen diye diye, yondur hemen diye diye. Bul akı, dur, dur, dur darav. Ben berilerge su sepkin. Bul, çapkan çapkan bul, bul. Bul aka, Eşmet bul. Çay yiyem kara vardın. Kayfiyatla yaxshi mı? Charchama deylami? Keling, bormi? Yuqori o'ting. O'z xor. Ey, voy, voy. Jon. Kehuma. Ha, kulyapsan? Eshmat? Nima? Nimaga? Hoy, Eshmat. Lapa. Men senga yoqamanmi? Yoqamanmi? Voy, tovba, qizarib ketganini qaranglar, yoqqanga o'xshayman. Mayli. Bo'pti. Men qara. Men senga bitta oydek kelin tug'ib beraman. Xuddi o'zimga o'xshaganidan bo'ladimi? Hojirot aka esalamon qaytib kelsa bo'lgani, bu yog'ini o'zimiz boplay yoramiz. Ha? Qani kuyov to'ra, endi borib bir sho'rvadan olib kelingchi. Bora qoling. Boshqalarni qo'yavering. Nega? Qaynonasiga, qaynonasiga quyurasiz, o'kayapti, bora qoling. Hozir. Sajidaxon, labbay. Jashoqsiz de. Voy ey.
Hazım atı ki işçi. Başı şoklu kim gibi iş. Gel. İşmet, çayap ki, çayap ki tam ağlarım fırıp gitti. İşmet, şu ringe şorba döküldü ukem. Eğer kadının kaynanan yoksa var mı? Başında yonga açatıp yelkende maymun oynatadı. Kaçı defa, şu yaş balını hep koymadıyız, koymadıyız da. Bu haber işini siz kim koyup da, kadın kanaka buluşsun siz kattan bilin. Hayır, ne gibi bilmesin ki sen? Bana, hazırlada kesin, insan aman kaçıp kesin. Lan uzlardan sorarsınız. Ağızlardan bal tamşın, hani uşan dekorasız. Yakşı bakma. Karıyla Lulu gel yaptı. Lulu? Ne, o var akla. İyi. Gel kızım, gel. Ola kişi bilesem mi? Kanı yür. Hey, şaşmayınlar, şaşmayınlar, şaşmayınlar kızlar. Bir gap o gam mozu. Karnı açkandır, o katını yevasın ki. Kıl doları. Şermendeler, illerge gap muhtur koledim mozu. Menge bir fal açıp koy. Sen hali yaşlı yıkılasan. Menden ki senge, kim oturacağın da? Menge fal açıp koygin, menge açıp koygin. Gelişi bol eyle, kimge birinci fal kurak? Menge, erimge. Poçomlu o değil mi? Hacı Murat. Oy baço, bir kosa su geldin. Ben alıp geldim, Ali. Şoşulma, gitme dur. Suga yakşılap tikilip dur. Eğer bir narsa görsen darı o manga etasan. Sen bildin? Bir nimani ko'rding? Hech kim yo'q. Yaxshilab qara. Endi ko'rindingmi? O'rgilay sendan, Eshmatjon. Yaxshiroq qaragin. Yaxshiroq qara. Ko'ryapman. Ko'ryapman. Hoji Murod akamni ko'ryapman. Bolalari ham bor. O'zim o'rgilay sendan. Mo'ylovlar ham bor degin. Aylanib ketay. Tilingga shakar, qaltim, asalim. Singiljonim, sen mana buni olgin. Ol mana buni. Bilasanmi, men buni kelinligimda taqqandim. Yaxshiligingga buyursin. Hoji Murod akam kelganlardan keyin sen albatta yana qaytib kelgin, xo'pmi? Men senga bosh oyoq sarpo qilaman. Jon singim, kelgin, xo'p? Kelgin. Endi kimga fol ochay? Ismini ma? Bo'ri voy otdi. Tirik bo'ri voying, ha, tirik. Bo'ri akam tirik ekan. Tirik bo'ri akam, tirik.
o'ldiraman. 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 Qo'yvorlaring. Tegmalaring menga. Qo'yvorlaring. Nega qochib rotib oladi menga? Qo'yvorlaring. Og'ir sellarning yerlaring. Uni tirnog'iga barzmasdi-ku. Nega ular tirigu meni qochib rotib oladi menga? Nega? Adolat bor bo'lsa. Ey xudo! Seni ko'zing hayot aytdi. Sochida. Bo'ldi qizim. Sochida. Qizginam. O'rgilaysan-da. O'zingni bos. O'zingni bos. Sho'rlik. Qizginam. Mana u ovqatni ichib olgin. Ol bolam, ol. Ol ich, qorning ochgandir. Ol. Ol. Og'incha ol. Opangdan xafa bo'lma. Xafa bo'lma, jon bolam. Xafa bo'lma. Ich. Ich ol. Thank you.